Assalomu alaykum. Kamera Mas Homework Help ilovasini Play Marketdan yuklab oling. Bu ilova yordamida siz misollarni yetishingiz mumkin bo'ladi. Bu ilovaga kiramiz va boshida sizlar uchun oddiy misollardan berib ko'ramiz. Mana masalan 2 2 ni qo'shishni mana to'g'ri chiqardi. Endi sal qiyinroq tenglamalardan berib ko'ramiz. Mana javobini chiqardi. Show steps tugmasini show steps buyrug'ini bosish orqali qanday yechilganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu arada reklamalarni ko'p beradi. Ularni o'tirib olishingiz mumkin. Mana tenglamani yechilish usullarini hammasini ko'rsatdi. Sinab ko'ring. Kanalimizga obuna bo'ling. Rahmat.